Ertalabki 6dan shishcha ko'tarib sveja plavoz. Ba'zan ertalab 6dan ochiladi o'rtoqlar, hamma bilsa kerak, bilmagani uchun. Ertalab 6:00 da ochiladi, 21:00 yopiladi. Kelasizlar ertalabdan bemalol kelib shug'ullansizlar. Kimga basseyn kerak bo'lsa mana 50 metrlik yopiq suv havzasi Kadisovda joylashgan Yashnobod tumani suv sport saroyi. Aviasozlar 175 adres. Spravka olib kelasizlar. Kassiga to'lov qilasizlar. To'lov 600 ming so'm. Bu kattalarniki bez trener kerak bo'lsa alohida to'lov qilasizlar. Yosh bolalarniki 7 yoshdan 16 yoshgacha bo'lganlarniki 750 ming so'm trener uchun kiritilgan. 450 ming basseyn bo'lar, shunday 300 ming so'm trener uslubiga haftaga 3 marta grupповой занятие, individualniy занятие yo'q. 5 yoshlilar, 6 yoshlilar olmayapti. Hozir paytda odam ko'pligi sababli faqat 7 yoshdan 10 kattalar olyapmiz.